Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, do'stlar, Boshladimi? Yaxshimisizlar, sog'lik salomatliklar yaxshimi, zo'rmisizlar? Mana bugun xudo xohlasa bizlar ham tashkilni boshladik bu haftaning bozor kuni. Mana yigitlar uyuna ketib borar ekan buni. Ham mashina uyushma mana, G'ulomjonning mashina uyushmasi. Kel axir. Mana yigitning tug'ilgan kuni o'tib ketdi, bugun beryapti. Yana kimniki? Tabriklaymiz. Mardonniki bugun aniq. Mardon yoqqa qara. Mardon, tabriklaymiz. Hammani yuzga chiqinglar. Mansur ham Cobalt oldi. Buni ham yuvishma. Ha. Yana kim? Ha, Mardonning ham mashina uyushmasi. Yana bir, yana kim? G'ulom, yana ish qilib ko'p odam. Bana ko'p. Ha. Hammangizni tabriklaymiz. Mashinalarni tindan shamol o'tib turaversin. Uylaringizga ketib yotganlar yaxshi boringlar. Ammo sol boringlar. Eshitib og'zibirchilik yo'qolmay o'tirish nasib etsin. Odil aka, qani bir narsa deng siz ham. Ah, aroq deb o'ylamasin yana. Yo'q. Arog'i yo'q o'rtoqlar. Yaxshi niyat, yaxshi niyat bildiramiz. Xudoyim bilan bugun dim quvonchli kun. Nima deymiz, bir g'alaba qozondiqda. Mana sezondan xudo xohlasa Yili bor, yakunlash yana 15 kun arafasida. Bor yili, avo. Yaxshi. Zo'r ishladik, og'zibirchilik etib, zakon etib ishladik. Mana mashinalar nasib etsin, yaxshi kunlaringizga mininglar, to'ylarga mininglar, izi ulayversin, hammamiz ham yetirsin. Tug'ilgan tavalludchilar, tabriklayman tug'ilgan kunlaringiz bilan. Hamma sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, ketib botirganlar, yo'llaringiz bo'lsin, o'ynab kulib boringlar, qo'l tashib, quvonch bilan safarlaringiz bexatar bo'lib, yaxshi og'zibirchiligimizni bersin. Yasir. Boyagi kommentariyaga yozib, chaynikka solib bo'lsadan ber axir bu qo'yasan, voy ularga debdi. O'rtoqlar yo'q, uyga borib ichadi, ichajak, zayloq shuni ilashtirmaysizlar. Bu yerda shu halol tabiiy mahsulotlar, baliq, ana buni deganday. Unda nima deymiz? Ketib yotganlar nasib borsin. Hammaga sog'lik, salomatlik. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bizlar ham endi xudo xohlasa ovqatlanamiz. Bizga yoqimli ishtaha, sizlarga xayrli tun, o'rtoqlar, kechda ko'rayotgan bo'lsanglar. Endi baribir buni kechda qo'yib qo'yaman, ertaga ko'rasizlar xudo xohlasa. So'liytonlar bormi, yo'qmi? Ovqatimiz tegdi. Yoshlardan so'ylayveringlar birovlar, esdalik bo'lib qoladi. Hozir ovqat yeydi bular. Ovqatdan keyin. Ulan, давай. O'chirdim unda. Hammaga sog'lik, salomatlik. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.